Qani kesingchi, Jamshid aka. Rivatni ichida bu. Chirigandan ham battari bor. Akalar, mana ichi chirib ketyapti shunaqa bo'lib. Ehtiyot bo'lamiz. Qani, to'xtang, to'xtang, hozir alohida ko'rsatay. Mana ichi chirib ketayotganda mana suv bo'lib oqyapti, mana suv buni. Mana. Mana shu чеснок dalasidan olingan чеснок larimiz. Bir qarashda mana bu ham o'sha piyozga o'xshagan bo'ladi, lekin aslida boshqa sklerotinioz degan kasallik simptomini beryapti, lekin aslida ichidan chirib ketyapti. Ichidan chirish sabablari mana bu sarg'ish sabablari, bu azot yetishmovchiligi belgisi, undan tashqari kaliy yetishmovchiligi belgisi. Ozuqa ba'zi tepaga o'tmayapti. Shuning uchun ham mana ildizi qarang, sog'lom, o'rtadan chirib ketyapti, ozuqasi o'zini manziliga, bargligiga yetib borolmayapti. Mana akalar. Buni kasallik dorisi bor, anaqa davosi. Assalomu alaykum, hurmatli fermerlar va dehqonlar, bog'bon akalar. Akalar, yana endi bu safar sarimsoq piyoz muammosi bo'yicha sarimsoq piyoz dala maydoniga keldik. Jamshid aka, muammolar haqida mana bevosita dalani o'zida turibmiz. Sarg'ayib ketgan joyini ko'rishinglar mumkin. Bir 4 metrga 2 metr joy sarg'ayib ketgan. Mana akamiz ham ko'ryapti. Jamshid aka, dehqonlarga bu haqida tushunchalarni berib o'tamiz. Ana nimada kesgan videolarimiz ham bor, pichoqni uni ham qo'shib yuboraman. Kesgan videolarimizni montaj davomida qo'yib ketasiz. Xo'p, hozirgi kunda o'sha tarqalayotgan bakterial chirish kasalligi o'rtasidan o'zakdan chirib, keyin o'sha sarimsog'i o'rtasi chirib ketyapti, asosiy o'zak qismi. Bu hozirgi kundagi eng tez tarqalayotgan shu Xavfli. bilan birgalikda xavfli kasalliklardan bittasi bu bakterial chirish. O'sha montaj davomida aniq tiniq qilib ko'rsatib ketaymi, oy pichoqda kesgan joylarimni ham ko'rsatayim. Shu dehqonlar bilan muloqot qilgan joylarimizni hammasini ham ko'rsatasiz. Undan tashqari hozir mana Asalmon aka ham. O'tini ikkita kasallik ko'p tushgan joylaridan ikkita ko'chatlarni olib, hozir tekshirib ko'rish jarayonini ham o'sha bakterial kasallik bu o'sha aytib o'tganimizdek piyoz kasalli, piyozlarda ham tarqaladi, ha, uchraydi. Bundan oldingi, bundan avvalgi videomiz ham o'sha piyozda tarqalganligini aniq hisobga olgan holatda o'rtacha sutkalik harorat 2 gradus bilan 4 gradus oralig'ida kasallik rivojlanishi boshlaydi sekin astalik bilan. Optimali misol uchun 25 dan 28 gacha. Hop, maksimali bo'ladigan bo'lsa, maksimali bu 30-32 graduslar oralig'ida rivojlanadi. Undan yuqori graduslarda haroratlarda to'xtaydi. Xo'p, hozirgi dalani ekin maydonini holatidan kelib chiqib qaraydigan bo'lsak, ob-havosiga qarab turib, shu mana shu muhitdagi ob-havodan kelib chiqadigan bo'lsak, bu kasallikni rivojlanishi uchun qulay muhit bo'lib turibdi. Xo'p, eng avvalo bu ekin maydonlariga fungitsidlardan ehtiyot bo'lib turib, fungitsidlardan ham hozir dorilarni aytamiz, retseptlarini. O'sha fungitsidlarni nuqul fungitsidni o'zi qo'llash yaxshi samara beravermaydi. O'sha havoga tushib ketadi qilinadigan xarajatlar. Asosan aytaylik, Malham Gold preparatimizni biz tavsiya qilamiz. Ichida mis preparati bor, undan tashqari kazugamitin preparati bor. Bu o'sha bakteritsid preparat bo'lganligi uchun mana shuni tavsiya qilamiz. Undan tashqari pseudobakterin 3 preparatimizni ham tavsiya qilamiz. U to'g'ridan to'g'ri bakteriyalarga qarshilik ko'rsatib turib, ularni o'ldirib turib, o'sha bu sodda tilda aytilganda, o'sha o'ldirib turib, ekinni davolash xususiyati bor. Mana shu jihatlarga aniq alohida e'tibor beriladi. Xo'p, ekin maydonini muntazam shu kunlarda muntazam ravishda kuzatib turish kerak bo'ladi. Topish kuniga qadar muntazam kuzatib turish kerak bo'ladi. Ekin maydonlarida nima holatda kuzatilishi mumkin? Mana shunaqa sarg'ayib sarg'ayib turib yiqilib qolgan joylar bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. O'sha undan tashqari aytaylik, o'tta bu yerda sarg'ayib sarg'ayib bo'yi pakana bo'lib, o'smay rivojlanmay qolgan joylar bo'lishi mumkin. Mana shu dalada uchta joyni kuzatdik. Uchta emas, Jamshid aka. Tepa qismida, dalani tepa qismida to'rtta beshta joyida bor. Mana hozir pastda mana endi rivojlanyapti. Mana shu 4 metrga o'chog'i kasallik 2 metr joy уже sarg'ayib qolgan. Kuchli sarg'ayishni boshlagan. Shunga shundan o'zi sarimsoq piyoz yetishtiradigan dehqonlarimiz ogoh bo'lsin va endi vodiydan, Samarqanddan, keyin Qashqadaryodan juda ko'pchilik chiqishadi manga aloqaga. O'sha sarimsoq ekin yetishtirish bilan shug'ullanadigan dehqonlarimizga ham o'sha ogohlantirish sifatida mana shu videolarni qilib boryapmiz. Mana manaqa bo'lib sarg'ayib ketyapti akalar bargi mana. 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 Asomxon akasini ham olib kelsangiz ko'rsatib berardik. Olib kelib ko'rsatasiz. Mana Bargini ko'rsataylik, Jamshid aka, mana. Birinchi navbatda mana bargi Mana chirib ketish akalar. jarayoni. Mana. Bu o'sha bizni bundan avval piyozda, keyin bug'doy ekin maydonlarida sklerotinioz deb diagnoz qo'yib, o'sha sklerotinioz kasalligi to'g'risida video ma'lumotlar qilgandik. Bu ham xuddi simptomi xuddi shunaqa bo'ladi, sklerotinioz kasalligi bo'ladi, lekin ko'rayotgan bo'lsangiz, mana barglarni chetidan ozuqa yetishmay, kaliy yetishmovchiligi simptomini ko'rsatadi. Kaliy yetishmovchilik simptomi bo'lgani holida undan tashqari azotli o'g'itlar yetishmovchiligi bo'ladi. Undan tashqari pastki barglardan sekin qurishni boshlaydi va mana o'rtasidan bo'shashib qolayotgan bo'ladi. Mana o'rtasidan Ichini kesib ko'rsa bo'ladimi, hozir Jamshid aka? ko'rsatamiz, ichini ham kesib ko'rsatamiz. Tushunib turaman. Mana Akalar, ichi ko'rayotgan chirib bo'lsangiz, ketgan mana. chirishni boshlayapti. Mana chetlaridan chirib, davom ketish jarayonida. Xo'p, bundan avvalgi ekin maydonga borganimizda ham o'sha ekin maydonidagi holatni bitta ko'rsatasiz o'zingiz montaj davomida. Xo'p, endi asosiy retseptlarga to'xtaladigan bo'lsak, tarkibida asosida kazugamitsin va shu bilan birgalikda misi bo'lgan preparatlardan yaxshi foydalanish kerak bo'ladi. Buni avval sepib turib, keyin o'sha biza har doim odatda bakterial kasalliklar tushgan ekin maydonlarida tarkibida misi bor va kazugамitsini bor ta'sir qiluvchi moddalarli dorilar, preparatlar, shu bilan birgalikda biz endi Malham Gold preparatini tavsiya qilamiz va psevdobakterin preparatimizni, psevdobakterin 3 preparatimizni tavsiya qilamiz. U ketma-ketlikda amalga oshiriladi. Endi Malham Gold preparatimizga tarkibida mankasepi bor bo'lgan o'sha hozirgi kunda Redamil, Gidramil preparatlar ishlatish yaxshi samara beradi. Jamshid aka, yana bitta narsa, расход ini ham shu aytib o'tib keting. Juda ko'pchilik so'raydi, расход ini aytmayapsizlar, bunaqa deydi. Endi umumiy holatdan kelib chiqib turib, kasallik tarqalishi Malham Gold misol. Jiddiyligiga qarab turib, biz misol uchun Gidramil granula va Malham Gold preparatimizni qo'shib sepishni tavsiya qilamiz. Bunda aytaylik, agar kasallik keng tarqalib ketadigan bo'lsa, har ikkisidan ham 2 kilodan gektarga sepiladi. Bo'lmasa yengil tarqalayotgan bo'lsa, endi ilk bosqichlar, ilk simptomlar ko'rinayotgan bo'lsa, ikkalasidan ham 1 kilodan tavsiya etiladi, gektariga 300 litr suv hisobiga. Jamshid aka, mana shunaqa holatda mana 5 ta joyda bor deyapmiz. Naryoqda men ikkitasini ko'rdim. Bu bilan 3 ta bo'ldi. Siz naryoqda ham ikkita joyda bor deyapsiz. Mana 5 ta joyda tarqalgan. Где-то 3 metrga 3 metr hisobini olsanglar ham shunaqa joydan necha litrdan sepgani ma'qul dehqonlarimiz? Endi, bu joyga birinchi tavsiya qiladiganimiz, endi bundan ham kuchli tarqalib ketgan joylar bor edi. Bu joyga taxminan 1 kilo ikkalasidan Gidramil granula preparatimizdan, o'sha fungitsidimizdan, undan tashqari o'sha Malham Gold preparatlarimizdan, bakteritsid, fungitsid preparatlarimizdan o'sha 1 kilodan tavsiya qilinadi. Agarda bundan ham kuchayib ketadigan bo'lsa, dala o'tda bu yerda yotib qolib, o'sha sarg'ayishlik kuchayib ketadigan bo'lsa, dalani 10%, 15%ini qoplab olgan bo'lsa sarg'ayishlar, unda 2 kilodan sepish kerak bo'ladi, gektariga 300 litr suv hisobida. Akalar, hushyor bo'lamiz, keyin bu yuqumli kasallik. Ha, yuqumli kasallik. Odatda bu kasallik tushganda dalani ekin maydonini hop 5%dan 50%gacha quritib tashlaydi, sarg'aytirib tashlaydi, chiritib tashlaydi. Agar bee'tibor bo'lishsa, 50% hosilni yo'qotib qo'yishi mumkin. Undan tashqari o'sha psevdobakterin preparatimizni gektariga 1 litrdan o'sha 2-3 kun o'sha Malham Gold va Gidramil granulalarni sepib bo'lgandan keyin yoniga yaxshi stimulyatorlardan, ekinni sistemasiga kiradigan stimulyatorlardan biz Bioduxni tavsiya qila olamiz. Biodux bilan o'sha psevdobakterin preparatlarini qo'shib turib sepsa, Biodux stimulyatori va shu bilan birgalikda psevdobakterin 3 bakteritsidni ham sepish maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu immunitetni ko'targan holida kasallikka chidamliligini ham oshirib ketadi. Undan tashqari shu ishlarni amalga oshirib bo'lgandan keyin ekin maydonini o'zini holatiga o'sha immunitet ko'tarilib Sog'aygandan keyin. Ha, umumiy o'sha Lovogold preparatimizni ham sepib olish o'sha yaxshi ekin maydonlarini yaxshi rivojlantirishiga, semirishiga o'zini hissasini qo'shadi. Jamshid aka, man Asomxona kabi chiqqanlarni ham bir yorib ko'rsak bo'ladimi kesib? Mana bunda bo'lishi mumkin, bundan ham sarg'aygan. Tushunishim. Mana hozir mana bunisi ham ko'ryapsiz, o'rtasi bo'shashib ketgan. Hozir yana bir ko'ramiz. Mana bo'sh, bo'm-bo'sh bo'lib qolgan, ko'ryapsiz, ichi qotib. Ichi chirishni boshladi. Endi chirish boshlashi mumkin. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bu o'z bo'shashib qolgan. Mana ko'rayotgan, mana terilari ko'ryapsiz. Oppoq bo'ladi, o'zi sog'lom bo'lsa. Oppoq bo'ladi, o'zi qurib ketyapti. Bu sekin-sekin astalik bilan borib o'rtasidan chirib ketadi. Keling, bitta tekshirib ko'ramiz. Bu endi лопатка ni qorasi tushdi. Mana chetidan ko'rayotgan bo'lsangiz, bu o'sha qorayishi belgisini bildiryapti. Tamom bo'lgan bu. Ha, Ham. bu sekin astalik bilan tamom emas, endi sekin astalik bilan yuqishdi. Shu Jamshid aka soqayib o'ziga kelib ketadimi, kelib ketmaydimi? Oldi endi mana shu holat asosiysi sog'lomlashtirish emas. Manimcha, bu jarayon mana holatlarni biz o'ziga keltira olmaymiz dori preparatlarni qo'llaganda. Mana shu holatni saqlab qolishni Saqlab amalga qolish oshirsa mumkin. bo'ladi harakat qilib. Lekin xavfliligi jihatidan juda xavfli kasallik, tez yuqib ketadigan kasallik. Akalar, bu bevosita hosilga ta'sir qiladigan xavfli kasalliklar Ha, xuddi turida shunaqa. hisoblanadi. Akalar, kanalimizga obuna bo'linglar, videolarimiz foydali bo'layotgan bo'lsa, layk bosib qo'llab-quvvatlanglar. Piyoz dala maydonlarini, честной dala maydonlarni kuzatib, akalar, har doim o'rganib turinglar. Bunaqa bu juda ham tez tarqaydigan kasallik. Shuning uchun biz juda ham shoshilinch holatda video qilishga qaror qildik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, akalar.